Mashaalloh, uchastkani shunchaki yorib yuborishibdi. Yangi 16 yillik Bunyodkor mahallasida mana shu umumiy 2 sotix yer maydoniga joylashgan tayyor под ключ евроремонт sifat bilan qurilgan uchastka 179 ming dollar evaziga sotiladi. Keng, fayzli, tinch mahallada joylashgan botdi. Ichkari tarafini ko'radigan bo'lsak, kiraverishga ikkita mashina bemalol sig'adi. Bu yoqda kichkinagina зелёный zonani ko'rishimiz mumkin. Mehmonlar uchun alohida hojatxona joylashgan bo'lsa, o'zini podvallariga ega, тёплый pol va radiator asosida isitiladi. Ikki этажка li, 5 xonali, panorama oynalarda o'zgacha uchastka. Endi ichkaridan ham ko'rsatib beraman. Kiraverish shunaqa kichkinagina холл, xonalar ketma-ket joylashgan bo'ladi. Bu birinchi katta zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Размер lariga bitta alohida e'tibor berib qo'yasizlar. O'zini orqa hovliga qaragan eshiklari ham bor ekan. Bu navbatdagi birinchi yotoqxona joylashgan bo'ladi. Bu yoqda zinani tagi кладовка xonani ko'rishimiz mumkin. Bitta umumiy санузел joylashgan bo'lsa birinchi этаж uchun va eng oxirgi ayollarimiz uchun кухня joylashgan bo'ladi. Полностью komplekt holatda mebel, texnika jihozlari bilan panorama oynalarda. Ikkinchi этаж ni ko'radigan bo'lsak, chiqqaningizda shunaqa холл, panorama oynalarda uchta xona joylashgan bo'ldi. Ikkita bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Har bitta xonani e'tibor beringlar. O'zini alohida alohida ko'chaga qaragan oynalari bor. Bu yoqda bitta umumiy санузел joylashgan bo'lsa va холл orqali eng oxirgi родительский спальный xonani ham ko'rishimiz mumkin. Размер lari katta-katta ishlangan, juda ham did bilan remont qilingan, o'zini санузел i bilan birga. Uchastkamiz yoqqan bo'lsa, shu videoga bitta layk bosib qo'yaverasizlar. Pastda egalari nomeri, telefon qilinglar.